Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus salati ve etemmut teslim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme faqihna fiddin ve allimna ta'vil. Allahümme la sahle illa ma cealtehu sahla ve ente tecaalul hazne inşi'te sahla bi kudratike ya arhamarrahimin. Nurul İzah kitabının namaz kitabından 7. ders. Faslun fi sunaniha ve hiye 51. رفع اليدين للتحريمة حذاء الأذنين للرجل والأمة وحذاء المنكبين للحرة ونشر الأصابع ومقارنة إحرام المقتدي لإحرام إمامه ووضع الرجل يده اليمنى على اليسرى تحت سرته وصفة الوضع أن يجعل باطن كفه كف اليمنى على ظاهر كف اليسرى محلقا بالخنصر والإبهام على الرسغ ووضع المرأة يدها على صدرها من غير تحليق والثناء والتعوذ للقراءة والتسمية أول كل ركعة والتأمين والتحميد والإسرار بها والاعتدال عند التحريمة من غير طأطأة الرأس وجهر الإمام بالتكبير والتسميع وتفريج القدمين في القيام قدر 4 أصابع وأن تكون السورة المضمومة للفاتحة من طوال المفصل في الفجر والظهر ومن أوساطه في العصر والعشاء ومن قصاره في المغرب لو كان مقيما ويقرأ أي سورة شاء لو كان مسافرا وإطالة الأولى في الفجر فقط وتكبير الركوع وتسبيحه 3 وأخذ ركبتيه بيديه وتفريج أصابعه والمرأة لا تفرجها ونصب ساقيه وبسط ظهره وتسوية رأسه بعجزه والرفع من الركوع والقيام بعده مطمئنا ووضع ركبتيه ثم يديه ثم وجهه للسجود وعكسه للنهوض وتكبير السجود وتكبير الرفع منه وكون السجود بين كفيه وتسبيحه 3 ومجافاة الرجل بطنه عن فخذيه ومرفقيه عن جنبيه وذراعيه عن الأرض وانخفاض المرأة ولزقها بطنها بفخذيها والقومة والجلسة بين السجدتين ووضع اليدين على الفخذين فيما بين السجدتين كحالة التشهد وافتراش رجليه اليسرى ونصب اليمنى وتورك المرأة والإشارة في الصحيح بالمسبحة عند الشهادة يرفعها عند النفي ويضعها عند الإثبات وقراءة الفاتحة فيما بين الأوليين والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم في الجلوس الأخير والدعاء بما يشبه ألفاظ القرآن والسنة لا كلام الناس والالتفات يمينا ثم يسارا بالتسليمتين ونية الإمام الرجال والحفظة وصالح الجن بالتسليمتين في الأصح ونية المأموم إمامه في جهته وإن حذاه نواه في التسليمتين مع القوم والحفظة وصالح الجن ونية المنفرد الملائكة فقط وخفض الثانية عن الأولى ومقارنته لسلام الإمام والبداءة باليمين وانتظار المسبوق فراغ الإمام نمازنين سنتلارة سنتلارة إليك بيتة تكبير تحريمة أجون إركاكلار وجاريالار قلارنا قلقلارنين يمشاق جايجة وآزات أيالار يلكالارجة كترشلارة barmoqlarini o'z holicha yoyish. Muqtadining takbiri tahrimani imomdan so'ng darhol aytishi. Erkak kishi o'ng qo'lini chap qo'lining ustiga qo'yib, kindigining ostiga qo'yishi. O'ng kaftining ichini chap kaftining ustiga bosh va kichik barmoqlarini bilagiga bog'lagan holda. Ayol qo'llarini bog'lamay ko'kraklari ustiga qo'yishi. Sano o'qish qiroat uchun ta'avvuz aytish, a'udhu billahi minash shaytonir rojim deyish. Harakatning avvalida tasmiya, bismillahir rohmanir rohim
ne aytish. Fotihadan so'ng amin deyish. Tahmid. Robbana valakal hamd deyish. Sanodan boshlab keyingi sanalgan narsalarni maxfi ichida aytishligi. Takbiri tahrima aytayotganda boshini egmay mu'tadil tik turishi. Imom takbir va sami'allohu liman hamida so'zlarini jahri ovozini chiqarib aytishi. Qiyomda ikki oyoq orasini 4 barmoq kengligida ochish. Fotihaga zam qilingan sura muqim kishi uchun bomdod va peshin namozlarida mufassalning uzunidan, asr va xufton namozlarida mufassalning o'rtasidan va shom namozida mufassalning qisqasidan zam sura bo'lishligi. Izoh. Hujurot surasidan Buruj surasigacha mufassalning uzuni. Buruj surasidan Bayyina surasigacha mufassalning o'rtasi. Bayyina surasidan Qur'oni Karimning oxirigacha bo'lgan suralar mufassalning qisqasi deyiladi. Musofir kishi xohlagan surani o'qiyveradi. Faqat bomdodda birinchi rakatni ikkinchisidan ko'ra uzunroq qilish sunnat. Ruku qilayotganida takbir, Allohu akbar aytish. Rukuda 3 marta Subhana robbiyal azim deyish. Qo'llari bilan tizzalarini ushlamoq. Erkaklar barmoqlarini ochgan holda, ayollar esa ochmagan holda ushlashadi. Tizzalarini to'g'ri tutish, belini tekis tutish va boshini beli dumg'azasi bilan bir saviyada tekis tutish. Rukudan boshini ko'tarish, turish. Undan so'ng xotirjam tik turish. Sajdaga avval tizzalarini, so'ngra qo'llarini, so'ng yuzini yerga qo'yish. Turishda esa shu holatni aksini qilish. Sajdaga borishda va undan turishda takbir, Allohu akbarni aytish. Sajdani ikki qo'lning orasiga qilmoq. Sajdada 3 marta tasbih, Subhana robbiyal ala deyish. Sajdada erkak qornini sonlaridan uzoq tutishi va tirsaklarini yonlaridan uzoq tutishi va bilaklarini yerdan uzoq tutishi. Ayol kishi pasayib qornini sonlariga yopishtirishi. Sajdadan bosh ko'tarish. Ikki sajda orasida o'tirmoq. Ikki sajda orasidagi o'tirishda qo'llarini tashahhuddagidek tizzalari ustiga qo'ymoq. Chap oyoqlarini yoyib o'ngiga tayanish. Oyoqni barmoqlarining uchini qiblaga qaratib, tik turgan holda chap oyoq ustiga o'tirishlari. Ayol kishi esa chap dumbasiga o'tirib, oyoqlarini juftlab o'ng tomonga chiqarib olishi. Tashahhudda ko'rsatkich barmog'i bilan ishorai sabboba qilish. Inkor qilganda la deganda ko'tarib, illa deb isbot qilganida tushiradi. La ilaha illalloh deganda. 4 rakatli farz namozlarining 3-chi va 4-chi rakatlarida Fotiha surasini o'qish. Qadaya oxirida Nabi sallallohu alayhi va sallamga salovat aytish. Odamlarning so'zlariga emas, Qur'on va hadis lafzlariga o'xshash jumlalar bilan duo qilish. Salom berishda boshni avval o'ng, keyin chap tomonga burish. Sahih qavlga ko'ra, imomning har ikki tomonga salom berayotganida jamoatni, himoya qiluvchi farishtalarni va solih jinlarni niyat qilishi sunnat. Ya'ni shularga salom berishlikni niyat qilish. Iqtido qilgan kishining imom o'ng tomonida bo'lsa, o'ngga bergan, chap tomonida bo'lsa, chapga bergan, oldi tarafida bo'lsa, ya'ni imomni orqa tarafida o'tirgan muqtadi, har ikki tomonga bergan salomida imomni, jamoatdagi birodarlarini, himoya qiluvchi farishtalarni va solih jinlarni salomida niyat qilishi sunnatdir. Yolg'iz namoz o'qigan kishining salomlarda faqat farishtalarni niyat qilishi. Imomning ikkinchi salomni birinchisiga nisbatan pastroq ovozda berishi. Jamoat salomini imomning salomiga ergashtirishi. Salomni o'ngdan boshlamoq. Namozga kech kelgan masbuq kishining imom namozdan chiqishini, ikkinchi salomni ham berishini kutishi.